Aşk nima uğraş? Yoningdagi ayoling eng zo'ri, eng yaxshisi u saniki. Boshqa odamlarning orzusi shunday deb qabul qilgin. Ana u qarab kimdir yoqtirsa uni ayolni yo gap otib yaxshi ko'rib, tikilib qaragan bo'lsa, ayolni ezish kerak emas, faxrlanish kerak. Men eng zo'r ayolga, eng go'zal, ideal ayolga uylandim deb faxrlan bo'ldi. Sa'd aytgan ekanki, agarda men xotinimni bir begona erkak bilan ko'rib qolsam, qilichim bilan uraman degan ekan. Ya'ni qilichni yonchasiga urmayman, qilichni tig'i bilan uraman degan. Shunda bu Sa'd nima deyapti? Deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu nima deyapti? Bu Sa'd deganda sahobalar, "Ey Rasululloh, Sa'ddan siz ranjimang. Bu juda ham rashlik bo'lganligi uchun hech qachon erga yerdan chiqqan ayolga uylanmagan. Faqat bokira qizlarga uylangan. Rashlik bo'lganligi uchun ham Sa'd taloq qilgan xotinini hech kim jur'at qilib turib Sa'ddan keyin uylanolmagan bizlar degan. Sa'd ibn Muaz yani. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlar Sa'dni rashkli deb turib rashkidan ajablanyapsizlarmi? Lekin men Sa'ddan ko'ra rashkliroqman. Alloh mendan ko'ra rashkliroq. O'sha uchun ham fahsh ishlarni zohiri va botinini Alloh